alaykum hurmatli aziz ota-onalar. Farzandingizga sovg'a berganmisiz? Farzandingiz uchun qanaqa sovg'a beraman ekan ko'nglini olishga? Axir bu mening farzandim deb orzu qilganmisiz? Farzandingiz siz bergan sovg'ani olib faxrlangan kunini eslaysizmi? O'zingiz eslang. Ota-onangiz sizga qanaqa sovg'a bergan edi? Qaysi sovg'asini hozirgacha unutmagansiz? Keling shu haqda farzandingizga sovg'a berishni o'rganamiz. Farzandingizni doimo qo'llab-quvvatlang. U sizning farzandingiz. Ana shu sizni eng birinchi sovg'angiz bo'lsin. Qo'llab-quvvatlashni birinchi qadami. Uni hurmat qiling. Farzandingizga bo'lgan hurmatingiz uni cho'qqinlarga yetaklaydi. Farzandingizga eng yaxshi ism qo'ying va farzandingizni to'liq oti bilan chaqiring. U sizning farzandingiz. Ana o'sha unga bo'lgan hurmatdir. Farzandingizni bag'ringizga bosing. To'yib uning nafasidan hidlang. Ko'zidagi sizga jovdirab turgan mehrni ilg'ang. U otasini mahkam, kuchli bag'rini his qilsin. Onasini mehribon nonning hidi, tandirdan kelayotgan nonning ufurini his qilsin. Farzandingiz bilan oila davrasida jamul-jam bo'ling. Dasturxonni boshida turgan otani his qilsin. Bu sizning otalik sovg'angizdir. Farzandingizni oldiga mehr bilan ovqat qo'ying. U sizning onalik sovg'angizdir. Farzandingiz bilan hazil mutoyiba qiling. U sizning saxiyligingizdir. Qornini ushlab, dumalab kulgan farzandingizni eslaysizmi? Qachon shu voqea bo'lgan edi? Bu sizning farzandingizga bergan samimiyatingizdir. Samimiyatni o'rgatgan sovg'angizdir. Farzandingizni go'zallikka oshno qiling. Eng chiroyli gulni ko'rganda, eng chiroyli bezalgan tortni ko'rganda, eng chiroyli qurilgan uyni ko'rganda farzandingizga ana shu hayotning go'zalligini ko'rib orzu qilishni o'rgating. Sen ham bajara olasan shu go'zallikni deng. Baland uylarni ko'rganda, mana shu baland uylarni qurgan muhandislarni, uyning proyektini chizgan, loyihasini chizgan kasb egalari haqida aytib bering. Bu go'zallikka oshno qilgan birinchi qadamingizdir. Farzandingizni esa go'zallikni his qilish uchun qo'ygan birinchi nafasingizdir. Farzandingizni tanqid qiling. Qalbiga og'riq berib emas, farzandingiz tanqidga siz orqali o'rgansin, hurmatli ota-ona. O'zingizni tanqid qiling. Men bolaligimda mana shu narsalarni qilganman va qila olmaganman. Uni ayblov tarzida emas, o'zingizga qo'yilgan tanqid tarzida ayting va farzandingiz o'ziga tanqid qilishni o'rgansin. Bu sizning farzandingiz uchun yana bitta bergan sovg'angiz edi. Farzand o'zini tanqid qilishni, o'zgalarning tanqidini to'g'ri qabul qilishni o'rgansin. Farzandingizga mustahkam oilani sovg'a qiling. Ana shu oilaning ichida bo'layotgan nizolarni albatta yechilishiga farzand ishonsin. Bu farzandga berayotgan mustahkamlik degan sovg'angiz edi. Er-xotin o'rtasidagi ishonch borligini farzand ichidan his qilsin va tortishuvlarga qaraganda albatta sizlar yenga olishlaringga ishonsin. Farzandingiz albatta katta natijalarga erishishi uchun ishonch bering. Nimani boshlasa, qaysi fandan qanaqa ishlarni qilishni xohlasa, qo'shilishib birga bajaring va sen eplolasan deng. Bu farzandingiz buyuk odam bo'lishi uchun bergan sizning sovg'angiz edi, hurmatli ota-ona. Farzandingizga vaqtingizni ajrating. Umringizni qancha bo'lagini farzandingizga berdingiz.
bu sizning umringizni farzandingizga baxsh qilgan kuningiz edi. Ishlab pulimni bolamga beryapman-ku deb o'zingizni oqlamang. U bilan yakkama-yakka, uning ko'zidagi mehri bilan yakkama-yakka qolib suhbat qilish, bu umringizni unga bag'ishlashdir. Farzandingizga to'g'ri qaror chiqarishni o'rgating. Noto'g'ri qaror chiqarganligini tan olishga o'rgating. Avvalo o'zingizning qarorlaringiz qayerda noto'g'ri edi, farzandingizdan kechirim so'rang va qaroringizni to'g'rilang, yangilang. Farzand ham kechirimli bo'lishga, kechirim so'rashga o'rganadi. Bu sizning yana bitta bergan farzandingizga sovg'angiz edi. Farzandingizga intizomli bo'lishni o'rgating. Ya'ni o'zingiz tartibli va intizomli bo'ling. Bergan va'dangizni ustidan chiqing. Agar bergan va'dangiz ustidan chiqa olmasangiz, undan uzr so'rang va nimaga bergan va'dangizni ustidan chiqa olmayotganligingizni o'rgating. Albatta farzandingiz labzi tayin, gapida tura oladigan bo'ladi. Chunki siz unga sovg'a bergandingiz, tartib va intizomni, lafziy bo'lishni siz o'rgatgandingiz, hurmatli ota-ona. Farzandingizni rag'batlantiring. Siz rag'batlantirmasangiz, farzand rag'batni qayerlardan qidirsin? Rag'bat nima u? Uni qo'llab-quvvatlash so'zlari edi. Sen mening o'g'limsan, bajara olding, men senga ishonaman degan so'zlar rag'bat so'zlari edi. Rag'bat so'zlari bilan birga sovg'a ham berishingiz mumkin, hurmatli ota-ona. Bu siz sotib olib bergan, farzandingiz qachonlardan beri orzu qilgan ana o'sha men bilmaydigan narsasi edi. Ammo siz bilasizmi? Agar bilsangiz, o'sha sovg'ani olib bering va farzandingizni rag'batlantiring. Bu sizning rag'batlantiruvchi sovg'angiz edi, hurmatli ota-ona. Farzandingizni saxovatli bo'lishga o'rgating. Kimgadir ehson berganingizda ana shuni bir ulushini farzandingiz qo'liga bering va farzandingiz ham o'sha ehsonni bir o'rtog'iga berganda rag'batlantiring. Qanchalik uning qo'li beruvchi bo'layotganligini, ehsonga loyiqligini siz o'rgatdingiz, hurmatli ota-ona. Farzandingizni ijod qilishiga yo'l bering. Qaysi narsanidir ko'chadan topib olib, yana qaysi narsaga ulab, chiranib, qiynalib, otvorib buzayotganida qo'shilishib, ana shu ijod mahsuliga qadam qo'ying. Nima qilyapsan? Nimalar haqida ijod qilyapsan deng. Ertaga buyuk olim bo'lish sizning farzandingizning qo'lidadir. Ana shu sovg'ani bering, hurmatli ota-ona. Farzandingiz ijod qilishiga yo'l bering. Unga qaysi gaykalar, qaysi boltlar, qaysi yana qanaqadir narsalar yetishmayotgan bo'lsa, topib berishga qo'llab-quvvatlang va unutmang, ishdan kelayotganingizda farzandingiz so'ragan ijod qilish uchun kerak jihozlarni olib berishga. Farzandingizga halollikni sovg'a qilib bering. Qo'shningizni bir buyumiznikida qolib ketganida albatta berib kelgin deb o'rgating. Bu sizning sovg'angiz edi. Halollik uchun qadam qo'yilgan birinchi sovg'a edi. Farzandingizga tasavvur qilishni o'rgating. Qo'shilishib tasavvur qiling. Sening xoning qanaqa bo'lishini xohlaysan? Qaysi jihozni qayerga qo'yishni xohlaysan? Kelajakda qanday inson bo'lishni xohlaysan degan tasavvur uyg'oting. Bu sizning farzandingiz tasavvur olamiga, niyatlar olamiga qadam qo'yishida birinchi qadamingiz edi. Bu sovg'angizni farzandingizga ichiga joylar ekansiz, u butun niyat qilishdan qo'rqmaydi va sizning sovg'angizni hech qachon unutmaydi. Farzandingizga o'zingizni anglating. Kim ekanligingizni va farzand kimni o'g'li ekanligini, kimni qizi ekanligini albatta unutmaydi. Farzandingizda ilmga chanqoqlikni o'rgating. Uni qo'lidan yetalab kitob do'konidan qaysi kitob olib berish kerakligini, u qaysi sohaga qiziqayotganligini o'zingiz o'rganing va farzandingizga o'sha kitobni sotib olib bering, hurmatli ota-ona. Bu sizni unga ilmga chanqoqligi uchun qo'ygan birinchi qadamingiz, birinchi sovg'angiz edi. Farzandingizga tabiatda bilan oshno bo'lishni o'rgating.
ko'chada kuchukni ko'rganingizda, ko'chadagi bir mushukni ko'rganingizda unga rahm qiling va farzandingizni tabiatga oshno bo'lishini o'rgating. Ko'chalardagi daraxtlarning ham nafas olayotganligini, ularning ham shitir-shitir qilib qo'shni daraxt bilan gaplashayotganligini tushuntiring va farzandingiz tabiatni his qilib, charchaganda tabiatdan rohat olishini o'rgating. Bu sizning qadamingiz edi. Farzandingizga ishonch tuyg'usini bering. Farzandingiz o'ziga ishonsin. Ana o'sha o'ziga ishonchni u sizdan boshqa hech qayerdan topa olmaydi. Va farzandingiz o'ziga ishongan inson bo'lib katta bo'ladi. Bu sizning farzandga bergan sovg'alaringiz edi.